شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. 25 suhbat. Do'zax vasfi haqida. Alloh undan barchamizga panoh bersin. Muhtaram birodarlar, Alloh taolo o'zining kitobida bizlarni do'zaxdan ogohlantirgan. Bizga rahim qilganidan, do'zaxga tushib qolishimizdan ehtiyot qilganidan, uning ichida bo'lgan dahshatidan jigarlar tilka pora bo'lib, yuraklar yolladigan anvoy azoblari haqida xabar bergan. Bu haqda kelgan oyat va hadislarga quloq tutinglar. Sizlarga azob kelib, so'ngra yordam berilmay qolishidan ilgari Rabbingizga qaytinglar, unga tavba qilib qolinglar. Alloh taolo aytadi: Kofirlar uchun tayyorlab qo'yilgan do'zaxdan qo'rqinglar. Oli Imron surasi 131-oyat. Albatta, biz kofirlar uchun zanjiru kishanlarni va do'zax alangasini tayyorlab qo'ygandirmiz. Inson surasi 4-oyat. Aniqki, biz zolim kofirlar uchun alangalari, do'zaxlarni o'rab chirmab oladigan do'zaxni tayyorlab qo'ygandirmiz. Agar ular tashnalik shiddatiga chidamay suv so'rasalar, eritilgan, ya'ni dog'langan yog' kabi yuzlarni kuydiruvchi suv berilur. Ne kadar yomon ichimlik u, ne kadar yomon joy u. Kahf surasi 29-oyat. Alloh taolo iblisga xitob qilib aytgan: Magar senga ergashgan gumroh kimsalarnigina to'g'ri yo'ldan ozdira olursan. U kimsalarning barchalari uchun va'da qilingan joy shak shubhasiz jahannamdir. Uning 7 darvozasi bo'lib, har bir darvozadan ularning bir to'dasi kiradi. Hijr surasi 42-dan 44-gacha bo'lgan oyatlar. Kofir bo'lgan kimsalar to'da qilinib jahannamga haydaldi. Qachonki ular jahannamga kelib yetganlarida uning darvozalari ochildi va uning qo'riqchilari kofirlarga: Sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan payg'ambarlar Rabbingizning oyatlarini sizlarga tilovat qilgan hollarida va sizlarni mana shu kuningizdagi muloqotdan ogohlantirgan hollarida kelmaganmidilar deganlarida ular ha kelganlar, lekin azob kofirlar ustiga haq bo'lgandir. Bizlar ham ularni yolg'onchi qilganimiz sababli mana shu azobga giriftor bo'ldik dedilar. Zumar 71-oyat. Rabbilariga kofir bo'lgan kimsalar uchun jahannam azobi bordir. Ne kadar yomon oqibat bu. Qachon ular jahannamga tashlanganlarida qaynab turgan jahannamning xuddi eshak hangrashidek bir o'kirik faryodini eshitadilar. U g'azabdan bo'linib parchalanib ketgudek bo'ladi. Mulk surasi 6-dan 8-gacha bo'lgan oyatlar. U kunda azob ularning ustilaridan ham, oyoqlarining ostilaridan ham o'rab oladi va Alloh aytadi: Qilib o'tgan amallaringizning jazosini totinglar. Ankabut surasi 55-oyat. Ular uchun ustlaridan ham olovdan bo'lgan soyabonlar, ostlaridan ham olovdan bo'lgan soyabonlar bo'lur. Bu bo'lajak azob uqubat bilan Alloh o'z bandalarini qo'rqitadi. Ey bandalarim, mendan qo'rqinglar. Zumar surasi 16-oyat. Chap tomon egalari bo'lmoq ne baxtsizlikdir. Ular do'zaxdan tinimsiz esib turadigan, badanlarni ilma teshik qilib yuboruvchi samum shamoli va qaynoq suv ichida va na salqin, na foydali bo'lmagan qora tutundan iborat soya ostidadirlar. Voqea surasi 41-dan 44-gacha bo'lgan oyatlar. Jihodga chiqishdan qolgan munofiqlar Allohning payg'ambariga xilof qilib qolganlaridan xursand bo'ldilar va moli jonlari bilan Alloh yo'lida jihod qilishni istamadilar. Hamda bir-birlariga bu issiqda urushga chiqmanglar dedilar. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, agar ular anglay olsalar, jahannam otashi yanada issiqroqdir. Tavba surasi 81-oyat. Uning nima ekanini qayerdan ham bilar eding?
u qizigan do'zaxdir. Qoriya surasi 10 va 11 oyatlar. Albatta jinoyatchi, osiy kimsalar gumrohlik va ahmoqlikdadirlar. Ular yuztuban hollarida do'zaxga sudraladigan kunda ularga do'zax azobini totib ko'ringlar deyiladi. Qamar surasi 47 va 48 oyatlar. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, saqarning nima ekanligini siz qayerdan ham bilar edingiz? U suyakni ham, go'shtni ham qoldirmaydi, balki kuydirib tashlaydi. U tanani o'zgartiruvchi, terilarni qoraytiruvchi va kuydiruvchidir. Muddassir surasi 27-dan 29gacha bo'lgan oyatlar. Ey mu'minlar, sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan do'zaxdan saqlangizki, u do'zax ustida qattiq dil va qattiq qo'l, Alloh o'zlariga buyurgan narsaga itoatsizlik qilmaydigan, faqat o'zlariga buyurilgan narsani qiladigan farishtalar turadi. Tahrim surasi 6-oyat. Darvoqe, u jahannam har tomonga har biri qasrdek xuddi sariq tuyalariga o'xshagan uchqunlarni otib turadi. Mursalot surasi 32 va 33-oyatlar. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, u kunda jinoyatchi kimsalarni kishanlar bilan bog'langan hollarida ko'rasiz. Ularning kiyimlari qora moydan bo'lib, yuzlarini olov o'rab oladi. Ibrohim surasi 49 va 50-oyatlar. O'shanda, ya'ni do'zaxga tashlanganlarida ular bo'yinlarida kishan va zanjirlar bilan qaynoq suv tomonga sudraladilar. So'ngra olovda yondiriladilar. G'ofir surasi 71 va 72-oyatlar. Kofir bo'lgan kimsalar uchun o'tdan bo'lgan kiyimlar bichildi. Endi ularning boshlaridan qaynoq suv quyilib, u suv bilan ularning ichlaridagi narsalar ham, terilari ham eritib yuboriladi. Ular uchun temir gurzilar bordir. Har qachon ular do'zax g'am azobidan qochib chiqmoqchi bo'lsalar, gurzilar bilan yana unga qaytariladilar va ularga o't azobini totib ko'ringlar deyiladi. Haj surasi 19dan 22gacha bo'lgan oyatlar. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan kimsalarni albatta do'zaxga kiritajakmiz. Qachonki terilari kuyib bitishi bilan haqiqiy azobni totib ko'rishlari uchun o'rniga boshqa yangi terilarni almashtiramiz. Albatta Alloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zotdir. Niso surasi 56-oyat. Albatta do'zaxning o'rtasida o'sadigan zaqqum daraxti gunohkorning taomidir. U taom misoli qaynoq suvning qaynashi kabi qorinlarda qaynaydigan, eritilgan, ya'ni dog'langan yog'dir. Duxon surasi 43dan 46-oyatlargacha. U daraxt haqida aytadi. Dar haqiqat u do'zax qa'rida o'sadigan bir daraxtdir. Uning butoqlaridagi mevalari xunuklikda xuddi shaytonlarning boshlariga o'xshaydi. Soffat surasi 64 va 65-oyatlar. So'ngra albatta sizlar ey qayta tirilishni yolg'on deuvchi gumrohlar, shak shubhasiz jahannamning o'rtasida o'sadigan zaqqum daraxtidan yeyuvchi, undan qorinlaringizni to'ldiruvchidirsizlar. So'ng uning ustiga qaynoq suvdan ichuvchi, ichganda ham tashna to'ymas tuyalar kabi ichuvchidirsizlar. Mana shu ularning jazo kuni, ya'ni qiyomat kunidagi ziyofatlaridir. Voqea surasi 51dan 56gacha bo'lgan oyatlar. Uning, ya'ni har bir kofir bo'lgan kimsaning oldida jahannam bordir. Jahannamda unga yeringli suvdan berilganida uni yutmoqchi bo'ladi-yu, tomog'idan o'tkazolmaydi. Unga har tomondan o'lim keladi-yu, u o'lolmaydi. Uning ortida bundan da og'ir azob bordir. Ibrohim surasi 16 va 17-oyatlar. Albatta jinoyatchi kimsalar, ya'ni kofirlar jahannam azobida mangu qoluvchidirlar. Ulardan azob bir lahza ham yengillatilmaydi va ular o'sha azobda qolib butunlay nomurod bo'luvchidirlar.
ularga biz zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga zulm qiluvchi bo'ldilar. Ular do'zax xodimi bo'lgan farishtaga: ey Molik, Rabbing bizlarga o'z hukmini qilsin, ya'ni tezroq jonimizni olsin, bizlar bu azobdan qutulaylik deb nido qilganlarida, u: albatta sizlar mana shu azobda mangu turuvchidirsizlar deydi. Zuhruf 74-dan 77-gacha bo'lgan oyatlar. Ularning borar joylari jahannamdir. Har qachon jahannam o'ti susaysa, biz ularga olovni lovullatib yuboramiz. Isro surasi 97-oyat. Albatta, kufr yo'liga kirib, jabr zulm qilgan kimsalarni Alloh hargiz kechirmaydi va zinhor haq yo'lga hidoyat qilmaydi, magar ularni jahannam yo'liga ravona qiladi va ular u joyda abadiy qoladilar. Bu Allohga osondir. Niso surasi 168 va 169-oyatlar. Albatta, Alloh kofirlarni la'natladi va ular uchun o'tni tayyorlab qo'ydi. Ular na biron do'st va na biron yordamchi topmagan hollarida u joyda mangu qoladilar. Yuzlari olovda aylantiriladigan, kuydiriladigan kunda ular: koshki edi bizdan ham Allohga itoat etganimizda, payg'ambarga itoat etganimizda derlar. Ahzob surasi 64-dan 66-gacha bo'lgan oyatlar. Kimki Alloh va uning payg'ambariga osiy bo'lsa, albatta uning uchun jahannam olovi bordir. Unday kimsalar o'sha joyda mangu qoladilar. Jin surasi 23-oyat. Ey inson, chilparchin qiluvchi nima ekanligini sen qayerdan bilar eding? U Allohning yoqib qo'yilgan bir olovidirki, o'z alangasi bilan bandalarni teshib o'tib yuraklarga qadar yetadi. Albatta, u kofirlar uzundan uzun ustunlarga zanjirlar bilan bog'lab qo'yilgan hollarida olov ularning ustida qoplanib qoluvchidir. Humaza surasi 5dan 9-gacha bo'lgan oyatlar. Do'zax haqida, uning davomiy alamli azoblari vasfida bundan boshqa-da oyatlar ko'p. Bu haqda kelgan hadislarga quloq tuting. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: qiyomat kunida jahannam olib kelinadi va uning 70 ming tizgini bo'ladi. Har bir tizgindan 70 ming farishta tortib keladi. Imom Muslim rivoyati. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: yoqayotgan bu o'tlaringiz do'zax haroratining 70dan bir bo'lagidir. Allohga qasamki, bir bo'lagi ham yetardi, ey Rasululloh deyildi. Do'zax o'ti o'sha holatiga 69 barobar kuchaytirilgandir va har biri o'shancha haroratdadir dedilar. Muttafaqun alayh. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida edik. To'satdan gumburlagan tovush eshitildi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: bilasizlarmi bu nima dedilar. Biz Alloh va rasuli biluvchiroq dedik. Bu bundan 70 yil oldin do'zaxga otilgan tosh edi. U hozirgacha do'zaxga tushib borardi. Endi tubiga yetdi dedilar. Imom Muslim rivoyati. Utbat ibn G'azvan radhiyallohu anhu xutba qilib dedi: bizlarga zikr qilinishicha do'zaxga bir toshni tashlab yuboriladi va u 70 yilda ham uning qa'riga yetolmaydi. Allohga qasamki, o'sha do'zax insonlar bilan to'ldiriladi. Bundan ajablanyapsizlarmi? Imom Muslim rivoyatlari. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: agar zaqqumdan bir tomchisi bu dunyoga tomib ketsa, dunyo ahli hayotini buzib yuborardi. Endi yemishi zaqqum bo'lgan kimsaning holi ne kejarkin? Termiziy, Nasoiy, Ibn Moja rivoyatlari. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: do'zax ahlining eng azobi yengili bir kishiki, uning bir juft oyoq kiyimi va uning iplari o'tdan bo'lib, shu bilan uning miyasi xuddi qozon qaynagandek qaynab turadi.
mendan ko'ra qattiqroq azob tortayotgan hech kim bo'lmasa kerak deb o'ylaydi. Holbuki u eng yengil azobda bo'ladi. Imom Muslim rivoyati. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: do'zax ahlidan bo'lgan dunyoda hisobsiz noz-ne'matlar berilgan kishi olib kelinib do'zaxga bir botirib olinadi-da, undan: ey odam bolasi, dunyoda biron yaxshilik ko'rdingmi? Senga biron ne'mat berilgan ekanmi? deb so'raladi. U Allohga qasamki, yo'q ey Robbim deydi. Keyin jannat ahlidan bo'lgan dunyoda turli mashaqqatlarni boshidan o'tkazgan kishi olib kelinib, uni bir marta jannatga kirgizib chiqariladi-da, so'ngra undan: ey odam bolasi, dunyoda biron bir mashaqqat ko'rganmiding? Boshingga biron bir qiyinchilik tushganmidi? deb so'raladi. U: yo'q, Allohga qasamki, ey Rabbim, hech ham mashaqqat ko'rmaganman va boshimga biron qiyinchilik ham tushmagan deydi. Imom Muslim rivoyati. Ya'ni do'zax ahli dunyoda ko'rgan barcha ne'matlarni unutib yuboradi. Jannat ahlining esa dunyoda boshidan o'tkazgan barcha mashaqqati esidan chiqib ketadi. Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Alloh taolo qiyomat kuni azobi eng yengil bo'lgan do'zaxiydan yerdagi narsalarning hammasi seniki bo'lganida bu azobdan qutulish uchun ularni bergan bo'larmiding deb so'raydi. U ha deydi. Shunda: men sendan odamning pushti kamarida ekaningda bundan ko'ra ancha yengil narsani, menga shirk keltirmasligingni istagan edim. Sen esa menga shirk keltirishdan boshqasini xohlamading deydi. Muttafaqun alayh. Ibn Mardavay Ya'la ibn Munyadan rivoyat qiladi. Alloh taolo do'zax ahli uchun bir bulutni yaratadi. Bulut ustlariga kelganda ularga: ey do'zax ahli, tilagingizni, so'rovingizni deydi. Ular bulutni ko'rib dunyodagi bulutlar va ular yog'diradigan yomg'irlarni eslashadi va ey Parvardigor, suv so'raymiz deyshadi. Shunda ular ustiga kishan va zanjirlar yog'dirib, kishanlariga kishan, zanjirlariga zanjir ziyoda qiladi. O'tning alangasini oshiradigan cho'g'lar tushiradi. Nauzubillah min zalika. Abu Musa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: 3 kishi jannatga kirmaydi. Aloqa mukkasidan ketgan odam, qarindoshlar bilan aloqani uzgan kishi va sehrni tasdiqlovchi kimsa. Kim aloqa mukkasidan ketib o'lsa, Alloh taolo unga G'uta anhoridan ichiradi. G'uta nima ya Rasululloh deb so'raldi. Fohishalarning farji, ya'ni jinsiy a'zosidan oqib chiquvchi suyuqlik, ularning farji hididan do'zax ahli ozorlanadi dedilar. Imom Ahmad rivoyati. Jabir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: har bir mast qiluvchi narsa haromdir. Mast qiluvchi ichimlik ichadigan kimsaga jahannam ahli badanidan oqib chiquvchi ter yo qon yiringlarni ichirishga Alloh taoloning ahdi bordir. Imom Muslim rivoyati. Sahihaynda rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Yahud va nasoralarga nima istaysizlar deyiladi. Ular tashna bo'ldik, ey Rabb, bizga suv ber deyshadi. Suvga tushavermaysizlarmi deb ularni jahannamga olib kelinadi. Jahannamning bir-birini yutib yuborayotgan alangasi ularga to'lqinlanayotgan sarobdek ko'rinadi va ular o'zlarini do'zaxga otadilar. Hasan rahimahulloh aytadi: tasavvur qiling, 50 ming yil tik oyoq ustida turgan, na bir bor taom va na bir qultum suv ichmagan, tashnalikdan tomoqlari taqqillab, ochlikdan ichlari buralib ketgan odamlarni do'zaxga olib boriladi va qaynab turgan buloqdan ichiriladi. Ey Alloh, bizlarga o'zing do'zaxdan najot bergin, sharmandalik va halokat diyoridan o'zing qutqargin. O'z rahmating bilan bizlarni taqvodor zotlarning diyorida jamlagin. Bizlarni, ota-onalarimizni va barcha musulmonlarni o'z rahmating bilan mag'firat ayla. Ey rahimlilarning rahimlirog'i,
هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.